Bular Qumtepa kosib bozori детский qatoriga o'tdik mana. Детский lardan ko'rsatilgan obunachilarimizga. Mana qizchalar uchun chiroyli oyoq kiyimlar. Yengil sifatli ishlar. 10 xil rasetkalari bor. 10 xil. Bemalol zakaz qilaverasizlar. Hunarmand akalarimiz o'zidan. Razmer necha aka bo'ladi? 21 dan 30ga. 21 dan 30 gacha razmerlari bor ekan. Mana детский. Qizchalar oyog'ida juda chiroyli turadi bu ishlar. Narxlari necha pul aka buni? 30 ming. Narxlari 30 ming so'mdan ketaverar ekan. Narxlari ham arzon ekan. Lavash puli ekan. Telefon nomeringiz necha? 91lik 91lik 656 656 18 55. 18 55 raqamlariga aloqaga chiqib xarid qilaverasizlar. Mana bolalar uchun chechka so'raganlarga, endi yurishni boshlagan bolalarga 17 dan nechagacha razmeri? 17 dan 21 gacha razmerlar bor. 3 xil yubrlar bor, telefon qilsalaring 5-6 xil yubrlar bor, tashlayverishadi. Zamish necha bular razmer aka? 22 32. 22 dan 32 gacha razmerlar bor ekan. Hozir bu yerda ikki xil rangi qolibdi. Bemalol telefonlarga aloqa qilsalaring, qolgan ranglarni ham tashlayverishadi Telegramdan. Telefon nomeringiz necha aka? 99lik 99lik 600 600 84 42. 84 42. Narxlarini aytmabdi. Narxi necha pul aka bular? 20 ming maydasi. 20 ming maydasi, 27. 27 ming kattasi. Bemalol aloqaga chiqib xarid qilaverasizlar. Akalar setkali oyoq kiyimlar so'raganlar bor ekan oralaringda. Muskoy, jenskiy har xil assortimentda ishlar bor ekan. Bu jenskiylar necha pul aka? 35 ming so'mdan. Muskoylar ham bir xilmi aka? Muskoylar 32 ming so'mdan, jenskiy 35 ming so'm ekan. 26 30, 31 35 har xil razmerlari bor ekan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar akamiz. Bularchi aka, bular narxi necha pul? 45 ming so'mdan. Quyma ishlar ekan, sifatlari chiroyli ekan. Qora maloshni oqlari bor ekan hojonalar uchun. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomeringiz necha aka? 94lik 789 0027 nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Assalomu alaykum obunachilar, mana qizchalar uchun chiroyli oyoq kiyim so'raganlarga. Razmerlari nechadan nechagacha? 27 26 lar bor ekan. 22 dan 26 gacha razmerlari bor ekan. Toshchali chiroyli oyoq kiyimlar. Putalilari bor. O, 10 xil, 15 xil rasvetkalari bor. Mana dastavkalarimiz ketyapti o'tgan safar zakaz qilganlarga. Bemalol aloqaga chiqib nima qilaverasizlar. Akmaljon qani? Mirzohid aka. Bular narxi necha pul edi? 28 ming so'mdan optim narxlarda. Bemalol aloqaga chiqib olaverasizlar. 15 xil, 20 xil assortimentlari bor. Akamizga yozsalaring, mo'yishdan bunchadan salaring, sразу chiqarib beradilar. Telefon nomerlari necha? 90lik 300 71 71 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Bemalol ishlar, sifatli ishlar. Olavering. Mana bola tushadi. Muskoy Muskoy krossovka so'raganlarga 5-6 xil rasvetkalari bor ekan akamiz. Hunarmand akalarimiz o'zidan. Ishlar katistvalari o'ta chiroyli ekan, детский. Razmer necha aka biladi? Bularni 21, 26, 26, 31. Bularimiz 42 ming so'm qilib beryapmiz. Patriotliklar. Yonadiganlar. Jenskiy yonadigan keladi. Bular narxi necha pul aka? 20 Bularni 42 mingdan qilib berdim. Bular 42 ming so'mdan? Mana 30 ming so'mdan qilib yubordik. 30 ming so'mdan raspradash ekan. Ishlar sifatlari behijolat. 21 26. Bular necha pul aka narxi bular? Bularimiz 33 ming so'mdan. 33 ming so'mdan ketaveradi. Bularimiz 42 ming so'mdan. 42 ming so'm? 30 ming so'mdan. 30 ming so'mdan skitkada ishlar ekan. Bular ham chiroyli ishlar. Razmerlar, svetlar va har xil rasvetkalar bor. Telefon nomeringiz necha aka? 93lik 93lik 428 428 55 55 75. 55 75 raqamlarga aloqaga chiqaverasiz. Muskoy krossovka so'raganlarga yengil sifatli ishlar. 5 xil, 6 xil vibrlari bor. Bular razmer necha? 27 31. Narxichi? 45 ming so'mdan ekan, 27 31. Bular razmer necha aka? 30 dan 39 gacha ekan bu ishlarimiz. Bularda ham 10 xil, 15 xil rasvetkalar va hunarmand akalarimiz o'zidan optim. Bular narxi nechi pul? Bular 55 ming so'mdan оптом ketaverar ekan. Har xil modellari bor. Bemalol aloqaga chiqib olaverasizlar. Ishlar sifatlari ham bexijolat ishlar. Oq qora подож li. Подож lari ham sarg'ayib ketmaydigandan. Hozir trend o'layotgan ishlar. Hadi ham размер i bir xil. Bular nechi pul? Bular ham 55 ming so'mdan ketaveradi. Katta kichiklari bor. Akamizda assortiment juda ko'p ekan. Telegramdan yozsalar, rasmlarni bitta-bitta tashlayveradilar. Telefon nomeringiz necha? 90lik 540 70 27 raqamlarga aloqaga chiqaverasiz. Mana женский krossovkalarimiz har xil modellar bor ekan akamizda. Женский, мужской har xil modellarimiz bor ekan. Yangilik ishlar bor ekan. Bular размер i necha? Размер i ko'ring, Mirzohid aka bilasiz ayting aka. 32 37. 32 37. 26 31. 26 31 har xil размер lar bor ekan akamizda. Hozir assortiment ko'pligi uchun aytilmayapti-yu. Bemalol aloqaga chiqsalaring, mo'yish narxi nechi pulda, shuni skrinshot qilib tashlasalaring, narxini, размер ini bemalol tushuntirib o'tishaveradi. Мужской bolalar uchun trend o'layotgan ishlar. Bular размер necha aka? 26 31. 26 31. 37. 32 37 размер lari bor ekan. Qora har xil ranglari bor ekan. 22 27 ham bor. 22 27 ham bor ekan. Bular narxi nechi pul? Hop, 22 27 59 ming. 22 27 59 ming. 28 32si 64 ming. 64 ming. 32 37si 70 ming. 70 ming. Uch xil narx ekan. Bemalol aloqaga chiqib narxlarni so'raverasizlar. Mana ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Mon narxi nechi pul, размер i nechi pul, shuni skrinshot qilib tashlasalar ham aytishadi akalar o'zi. Hunarmand akalarimiz o'zidan оптом narxlarda chiroyli qilib berishadi. Mana женский krossovkalarimiz ham har xili bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Мужской. Telefon nomeringiz necha? Telefon nomer 77 704 48 08 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Женский Xitoy modellar. Qancha? O'zimizni mashina bor, bu yerdan Har xil assortiment hammasidan bor mana shu yerda ko'rsatilgan. Narxi nechi puldan nechi pulgacha biladi? Eng kami 58 ming. 58 ming so'mdan 110 ming so'mgacha ishlar bor ekan. Bular narxi nechi pul? 110 ming. 110 ming so'mdan ekan mana shu modellar. Mana oqlari bor ekan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar Xitoy model so'raganlar uchun. Mana женский chiroyli ishlar bor ekan женский. Krossovkalar 31 35, bular 26 30, 21 25 ko'pi. Bular ham chiroyli ishlar ekan. Telefon nomeri necha? 91 125 32 92 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Har xil assortimentlar bor. Shuni skrinshot qilib tashlasalar ham aytishadi narxini. Akalar мужской krossovkani скромный dan so'raganlarga. Har xil assortimentlari bor ekan akamizni. Aloqaga chiqib olaverasizlar. Bular размер necha aka? 27 31, 32 36 размер lari bor ekan akamizda. Qora подож li, молочный подож li so'raysizlarmi? Скромный ishlar ekan. Silliq ko'jali, matvi har xillari bor ekan. Bular narxi nechi pul aka? 45 ming so'mdan ketaverar ekan. Telefon nomeringiz? 93lik 444 09 25 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar bemalol. 09 55 ekan. Mana endi yurishni boshlagan bolachalar uchun yengil sifatli oyoq kiyimlar. Kichkina kichkina. Endi yurishni boshlagan bolachalarga. Juda chiroyli, yengil ishlar ekan, sifatli. Bular размер i necha? 16 dan 21 gacha размер lari bor ekan. Bu setkalarchi? Bular 13 ming so'mdan, bularchi? 21 ming. Bular 21 ming so'mdan ekan. Mana ular 18 ming. Bular 18 ming so'mdan. 21-28 razmerlari bor ekan. Akamizda vibrlar har xili bor ekan. Bir pachka olsa bir pachka qo'shib beraman. Bir pachka olsa bir pachka bonus deyaptilar akamiz. Telefon nomeri necha? 97 99lik. 99lik Netida 262 1092. 262 1092 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. 88lik. Bu detskiy ishimizga alohida ekan. 88lik 752 752 49 44. 49 44 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. 49 49 ekan. Lekin akalar, Afo magazindan yangilik muskoy sifatli ishlar chiqibdi. Tanishtirib o'tamiz. Ishlarimiz yengil, sifatlari a'lo darajada. 5 xil, 6 xil ranglari bor. Bemalol ko'rib zakaz qilaverasizlar. Ular narxi nechi puldan? Narxlari 40 ming so'mdan. Razmer nechidan nechigacha? 25 29 30 34. 25 29 30 34 razmerlari bor ekan. Skromniy model so'raganlar uchun. Mana 10 xil modellar bor ekan. Bularning razmeri bir xil. Bular narxi nechi pul? Bular narxi 40 ming so'mdan ekan. 10 xil rasvetkalari bor. Bemalol aloqaga chiqib xarid qilishlaring mumkin. Telefon raqami necha? 90 90lik 626 626 37 77. 37 77 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar.